Rossiyaning Irkutsk shahrida Sovetsk harbiy samolyot ikki qavatli ustiga quladi. Bu haqda viloyat gubernator Mikhail Kobzyov o'zining Telegram kanalida xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, hodisa shaharning Przelaskiy ko'chasida sodir bo'lgan. Men voqea joyiga yetib bordim. Hamma bo'limlar allaqachon shu yerda, deydi viloyat gubernatori. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, samolyot sinov parvozi vaqtida halokatga uchragan. Halokat sodir bo'lgan vaqtda uyda hech kim bo'lmagan, biroq ekipajning ikki a'zosi halok bo'lgan. Shuningdek, hodisa oqibatida 150 tuy elektr ta'minotisiz qolgan. Samolyot qulashi oqibatida yong'in boshlangan, xususan yong'in maydoni 200 kvadrat kilometrga yetgan. Hozirda voqea sodir bo'lgan joyda o't o'chirish va qutqaruv bo'linmalari ishlamoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiyaning Krasnodar viloyati Yeysk shahrida ham harbiy samolyot aholi yashash joyiga qulagandi.